farzandlarını özünü otasının üstündeki bo'lgan hakkı. Birinci hakkı birodarlar, Umar ibn Hattob sözü, farzandingiz uchun pokiza ayolni ona bo'lishiga tanlashligingiz. Kunlarda birida Umar ibn Hattob roziyallohu anhuni oldiga bir kişi özünü farzandidan shikoyat qilib keldi. Menga yomonlik qilyapti bolam, menga oq bo'lyapti bolam. Xalifa bolani chaqirtirdi, ota ham bola ham turibdi. Bolani malomat qilib ketdi xalifa. Allohdan qo'rqmaysanmi otangga oq bo'lgani? Otangga yomonlik qilgani Allohdan bir taqvo qilmaysanmi? Deganida yigit aytdiki, "Ey amirul mu'minin" dedi. Otalarning farzandlarining usti haqqi borligini bilamiz. Farzandlarda ham otalarning usti haqqi bo'ladimi? Ha, bo'ladi dedi xalifa. Qaysi o haqlar? Xalifa javob berdi. Pokiza ayolni ona bo'lishiga tanlashi, farzandiga chiroyli ism qo'yishi va Qur'on ta'lim berishidir. Zamzam Market'tan navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dastavki yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Hali yigit xalifaning so'zini eshitganidan keyin, "Ey amirul mu'minin, meni otam bulardan birontasini qilgan emas" dedi. "Meni onam zinji, ya'ni majusiy bo'lgan. Ismimni esa Ju'ol deb qo'ygan. Qo'ng'izlati hasharotda ati. Allohning kitobidan biron narsani o'rgatmagan" dedi. "Kitobdan bironta harfni o'rgatmagan" dedi. Umar ibn Hattob otaga qarab turib, "Bolangni senga oq bo'layotganini shikoyat qilib kelsan-u, o'zi avval oq bo'lmagan ekansan bolangga. Bolangni senga yomonlik qilayotganligidan shikoyat qilib kelsan-u, bolangga sen o'zing yomonlik qilib qo'ygan ekansan-u" dedi. Ya'ni birodar, sizning ustingizda farzandingiz haqqi shuki, hali bolangiz dunyo yuzini ko'rmasdan turib, unga ona bo'lishlikka pokiza ayolni tanlashligingiz kerak. Muslima, pokiza, iffatli, hayoli, Allohdan qo'rqadigan pokiza ayolni tanlashlik kerak. Bu birinchi haqqi. Ikkinchi haqqi uning ismini chiroyli qo'yishlik. Shunday ismlar bor, aytib chaqirsangiz bola xijolat bo'ladi. Mana shu at yaxshi atmas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam farzandlarga chiroyli ism qo'yishimizni buyurganlar. Chunki qiyomatda ana shu ismi bilan aytib chaqiriladi. Rasulullohning oldiga bir ortiq odam kelsa, "Ha, ismini so'radi payg'ambarimiz, isming nima?" "Ismim falondaqa." "Yo'q, sen ismi yaxshi emas ekan. Bugundan boshlab isming falondaqa." Darrov payg'ambarimiz almashtirib qo'yardi. Bir kishi keldi, "Isming nima?" dedi. Payg'ambarimiz u kishi Zaydul Xoyl dedi. "La, Zaydul Xoyl." "Yo'q, sen Zaydul Xoyrsan" deb payg'ambarimiz almashtirdi. Umar ibn Hattob aytdi, "U senga oq bo'lishdan avval sen unga oq bo'libsan. U senga yomonlik qilishdan oldin sen unga yomonlik qilibsan." Bir kishi o'zini o'g'liga, "Sen cho'rini bolasi bo'lib turib menga gap qatarasanmi?" dedi. Bu bola shu otani cho'ridan bo'lgan farzandi edi. Cho'ridan bo'lgan farzanddan otani farzandi. Shunda bola otasiga aytdi, "Ey ota" dedi. "Vallohi onam cho'ri bo'lsa ham sizdan yaxshiroq ekan baribir" dedi. Otani achchig'i kelib, "Qanday qilib mendan yaxshi bo'ladi? Axir men ozod odam bo'lsam, onang qul bo'lsa, cho'ri bo'lsa qanday qilib mendan yaxshi bo'ladi?" Bola aytdi, "Chunki meni onam ixtiyorni chiroyli qilgan ekan. Meni xur insondan tuqqan ekan. Siz esa yomon ixtiyor qilibsiz. Meni cho'ridan dunyoga kelishimni xohlabsiz" dedi. "Ota tanlashda onam to'g'ri ish qilgan ekan, lekin ona tanlashda siz menga yaxshi ish qilmagan ekansiz. Onam cho'ri bo'lsa ham sizdan afzal ekan" degan ekan. Demak, farzandni o'zini otasidagi haqlari bu pokiza ayolni ona bo'lishligiga tanlashligi, chiroyli ism qo'yishi va dinni o'rgatishi. Mana shu uchala haqqini bajarsangiz, farzand sifatida otani haqqini chiroyli ado qiladi. Qaytarib aytaman. Pokiza ayol deb tanladingiz. 1. Chiroyli ism qo'ydingiz. 2. Agar uchinchisi bo'lmasa haqqingizni bajarmaydi. Uchinchi haqqini bermasangiz, Allohni tanitmasangiz, sizni haqqingizni bermaydi. Chunki sizni kimligingizni ham tanimaydi-da unda. Robbisini tanimaganidan keyin.
Bolanı topup özünü haliga taşıp koyan otalar var. Terbiye vermiydi, şugullanmaydı, mehnat kimiydi. Lekin farzandının kamil insan buluşuyunu haklıydı. Kayda, kayda. Bolaga hiç nesine talim vermezden durup hata akıp koysa cezalaşlık na doğru. Heteramız. Bolaga hiç nesine örgütmezden durup bola bilmezden bir hata yol koysa cezalaşlıkız na doğru. Endi hiç nesine örgütmediyiz hata sadır boyanırken gümrede urup kaldıyız. Bu siz tamamdan yaxşı iş bulmadı. Örgütç gerek. Bolam unday kıl, bolam unday kıma. Masalan, o'rgatganingizdan keyin bir xato yo'qlaydigan bo'lsa, bir marta ikki marta yo'qlantirasiz, keyin jazo bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan bir yosh yigit ovqatlanib o'tirgan edi. Ovqat yeyishlikda xato yo'l qo'yayotdi. Rasululloh aytdilar: "Ya g'ulam, samillaha va kul bi yaminik va kul mimma yalik." Ey bolam, bismillohni o'ng qo'ling bilan ye, o'zingni oldingdan ye. Ta'lim mi shu? Ta'lim. Shundan keyin ham agar xatoga yo'l qo'yadigan bo'lsa, chora ko'rish mumkin. Bir odam chop qo'li bilan yedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ng qo'ling bilan ye dedi. Ya Rasululloh, yeya olmayman dedi. O'ng qo'ling bilan ye dedi. Yeya olmayman dedi, yeya olmagin dedi payg'ambarimiz. Shu odam umrini oxirigacha o'ng qo'li bilan ovqat yeyolmasdan o'tib ketgan. Darro payg'ambarimiz uni yeya olmagin demayapti. Aytyapti, o'ng qo'ling bilan yegin, shu sunnat, shu to'g'ri bo'ladi, shu Allohga mahbub bo'ladi desa, yeya olmayman deyapti. Unda yeya olmagan dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan, Jami'us Sahih'dan, "Allimu va la tu'annifu, fa innal muallima khayrun minal mu'annifi." Muallim o'rgatuvchi. Odam qattiq qo'l, qo'pol, shafqatsizlik qiladigan odamdan yaxshiroq. Xato qildi, urib tarbiyalash mumkin. Xato qildi, tushuntirib tarbiyalash mumkin. Urib tarbiya qilishlikdigina o'zini ishlatadigan odam yaxshi odam bo'lmaydi.